Bir kunlik to'y o'tadi, ketadi. Sizdan Xudojon bizga hech narsa kerak emas. Ma'qul. Men qizlarimni ham ota, ham ona bo'lib o'stirganman. Nega bu chirillab gapiryapti? Voy dadasi ham ota, ham ona bo'lganman deyapti. Asab kelgan, asab. To'ydan keyin sizlarni o'g'illaringiz meni qizimni boshidan bir tola soch to'ksa, o'sha kuni uchun hayot tugaydi. Meni o'g'limni bir narsa qilaman deyaptimi bu? Dadasi, sabr qilib turing, hammasi yaxshi ketadi. To'ydan keyin qizimga qani italyanskiy, qani turetskiy mebel deyish bo'lmasin. Kelishdikmi? Xotirjam bo'lavering. Biz bir sizli odamlarmiz, shunaqami? Besholing xudo. Kelishdik. Menga qara xotin ertaga qiz haqillasa, 7 avlodini oldiga tushib olib, ishtonani bayroq qilib kelmaydimikin bu? Bu yog'ini menga qo'yib bering. Assalomu alaykum. Xudojonlar, omonmisizlar? Italyanskiy mebellarni qabul qilib olinglar, xudo. To'ydan oldin sherga o'xshab o'kirardi. Endi suvga tushgan mushukcha bo'lib qolibdimi? Qizlari meni qo'limda-da, dadasi. Xudo. To'ygacha qiz tomon, to'ydan keyin yigit tomon sher bo'ladi. Nima dedinglar? Avara bo'libsiz-da. Chin ko'ngildan.